Software engineer, ya'ni dasturchi, yo'q narsadan nimadir yarata olasiz, odamlar ishlata oladigan nimadir yaratsangiz bo'ladi. Misol uchun, arxitektor yoki quruvchi, injener, unga nimadir materiallar kerak, nimadir qurish uchun, kompyuter qurish uchun sizga materiallar kerak yoki mana buni qurishingiz uchun sizga materiallar kerak. Lekin dasturchi sifatida sizga faqat tilni bilsangiz bo'ldi, o'sha softwareni, ya'ni o'sha dasturni siz o'sha tildan foydalanib yozsangiz bo'ladi. O'sha yo'q narsadan nimadir yaratish juda menga qiziq tuyulgan. O'sha vaqtda, o'sha MBA sohasini, ITga o'taman deb turgan vaqtimda xonadoshlarim, o'sha Dilmurod, Shahzod, hozir eshitib turgan bo'lsalaring, aytishgan: "Sizda umuman bu boshqacha yo'nalish, siz umuman matematika o'qimaganman." Buni ham tarixi bor, keyin hozir to'xtatib o'taman unga ham, nima bo'lgan. Ya'ni high school, ya'ni biza maktabdaligimizda algebra o'qiganmiz yoshligimiz. Undan keyin matematika o'qimadimda 9-sinfdan keyin. Endi hozir bizda shunaqa tushuncha bor edi, IT sohasiga o'tgan odam matematika yaxshi bilishi kerak. Bu ham 100% to'g'ri emas. Ya'ni matematik jihatdan zo'r bo'lmasangiz ham, mana bu veb sayt qurish yoki dizayn qilish Kod yoki yozish, qanaqa kod o'rganish. yozishlarni bemalol qilsangiz bo'ladida. Manda ham qiziqish borda, shu ozroq qo'rqib turibman, kod yozish qanday, Yo'q, qanchalik juda yaxshi bo'ladi. murakkab. Faqat qiziqish bo'lsa, sizda olib keta olasiz deyman. Qiziqish bor. Man texnikaga, texnologiyaga juda ham qiziqaman. Shuning uchun mana o'zimni kanalimni ham boshlab, bir nima qildim, sal ishtiyoq bo'lib qoldi va edit, video tahrir qilishni Buni nimasiga endi, o'sha kelganda ko'p vaqt oladida. Ko'p vaqt olar ekan, ha. Shuning uchun videolar yozganman, e'lon qila olganim yo'q. Endi o'shani edit qilib chiqish Qilish kerak kerak. Boshqa ish bilan, o'qish bilan. Ishtiyoq bo'lsa, harakat qilsa, Shunday, aytsa bo'ladi. O'sha o'qituvchimiz bo'lardi, doktor J, Konkordiya universitetida biz o'qituvchimiz aytardi: "Agar, deyardi, sen yetarlicha vaqt va energiya sarflasang, xohlagan narsangni o'rgansang bo'ladi." Agar o'sha rocket science deydi bu yoqda, ya'ni raketalarni qurishni, u ilmini o'rganishni bilmoqchi bo'lsang, deydi, o'sha sohadagi ishlab turgan odamlar qanchalik vaqt va energiya sarflagan bo'lsa, o'sha energiyani sen ham sarflasang, albatta o'sha narsani o'rgansa bo'ladi degan To'g'ri narsani gap, bizga lekin o'rgatganda, haligindan to'g'ri, haqiqatdan ham o'rgansak bo'ladi. Boshqa odam, faqat boshqalardan ko'ra ko'proq o'qishim kerak. Inson qilgan ishni inson Ha, qila oladi. Inson qilgan ishni inson qila oladi. Shuning uchun kasbingizni o'zgartirishingiz kerak bo'lsa, bemalol, qo'rqmasdan o'zgartirish kerak. Bu hayotga bir marta kelamiz, hamma o'zi yoqtirgan Ketmoqchi bo'lib yurganlar tizimdan, sizlarga tegishli gaplar bo'lyapti. Ha, yo, endi Yo'q, prokuratura zo'r nima bergan. Man misol uchun, katta maktabda katta tajriba bo'lgan. Har xil odamlar Lekin bo'ladi. Ayrim xodimlar ko'rganmanda, endi gaplashasiz, o'zimiz bilan birga o'tgan yoki keyinchalik o'tgan yo birga ishlagan yoshi katta xodimlar, ayrimlari shu o'zida boshqa narsaga talanti borda. Hı, hı, hı. Boshqa sohaga qiziqadi yo boshqa sohaga talanti borda, lekin ishlab turibdi, komfort zonadan chiqishga, nima deymiz, seskanish, qo'rquv bormi yo bo'lmasam o'sha joydan ketishga atrof muhitda ta'siri bormi, masalan, odamlar nima deydi degan gap borku. Albatta. O'sha tomonlarni o'ylashadida. Lekin hozir gapingiz yaxshi, juda to'g'ri gap bo'ldi. O'shaning uchun, misol uchun, qaysi sohada ishlasa ham, odam o'zi qiziqadigan sohaga, boyagi gap borku bitta, agar o'zingni hobbing foyda keltirsa, bu o'zi ish emas, u, ishlab turgan ishing ish emas deydi. Ya'ni Shunday, ha, agar o'zing yaxshi ko'rgan ishingni qilsang, o'sha daromad keltirishi kerak. Ha. Nima qilamiz, to'xtatib turamiz. Xullas, shu komfort zonadan chiqib, qiziqqan sohaga ishlasa, manimcha, yaxshi bo'ladi, to'g'rimi, jo'ra? Ya, albatta, o'sha o'zingiz qiziqsangiz, agar o'sha narsani ustida soatlab o'tirib, vaqt qanday o'tganini sezmay qoladigan bo'lsangiz, ana shu siz sohangiz deb o'ylaymanda. Misol uchun, men kod yozishga o'tirsam, qaramayman, soat, vaqt o'tib ketadi. Ertalab o'tiradigan bo'lsam, 6-7 soat qimirlamasdan, ovqat yemasdan, suv ichmasdan o'tirsam, yozaveramanda, kod yozib o'tirib, qiziq, nimadir izlanib, qidirib, nimadir yaratish men uchun qiziq bo'lgan. O'sha u eslayman, 2018da birinchi o'sha bootcampga qiziqib yurgan vaqtimda kod yozib ko'rganmanda. Shunchalik qiziqqanimni aytgan edim, shunaqa o'zim birinchi marta hayotimda nimadir o'zim yoqtirgan sohani topdim deb. Chunki endi yuridik universitetda o'qiganmiz, qiziqish bo'lgan, endi tashqaridagi ta'sir boshqa, kelajakda soha yaxshi, sharoitlar yaxshi bo'ladi degan ma'noda o'qiganmiz. Shunday. Afsuslanmayman, albatta, ko'p narsani o'rgandik, mana hozir shuncha do'stlar orttirdik. U ham bir tajriba. Lekin men o'zim hayotimga keladigan bo'lsam, o'sha coding, ya'ni kod yozish, kod dasturlashga kirganimdan keyin o'zim uchun qanaqadir bir yangi narsani kashf qilganmanda. Shu sohada, demak, o'zim bilganman ichimdan, demak, shu sohada ketmoqchiman. Soatlab o'tirib ishlasam ham, vaqt qanday o'tganligini bilmayman deb o'sha sohaga o'tganim. Demak, nima deydi, hamma o'zi yaxshi, o'sha nimada yaxshi bo'lsa, o'sha sohani qilsa, demak, jamiyat oldinga yuradi, o'zi hayoti yaxshilanadi, atrofidagilar hayoti yaxshilanadi. Keyinchalik endi o'sha magistraturani bitirdik. Mana, 2,5 yil o'sha o'qigandan keyin hozir o'sha Amerika bitta bizni National Student Clearing House degan bitta kompaniyada ishlayman. Bizni kompaniyamiz Amerikadagi butun bir universitetlari bilan 90-95%, o'sha Garvarddan tortib MIT, sizda Lincoln universiteti ham bo'lsa kerak, biz o'sha universitetlarda o'qigan odamlarni degreesini, ya'ni o'sha o'qigan diplomasini biz ular to'g'ri, to'g'ri emasligini biz ularga yozib beramiz. Ya'ni sizga transkripsiya kerak bo'ladigan bo'lsa, bizni veb saytga topshirib turib transkripsiya olsangiz bo'ladi. Keyin biz yillik hisobotlar Ular haqiqiy chiqaramiz. Haqiqiy emasligini ko'rib beradimi yo? Yo'q, biz, xullas, siz ertaga ishga kirmoqchi bo'lsangiz, sizni ishga kirgan olayotgan kompaniya so'raydi, background check qiladi, ya'ni sizni tekshiradi, bu qayerda o'qigan. Aytasiz, man shu universitetda o'qiganman shu shu yillarda desangiz, u bizga ma'lumot jo'natadi. Sizlarda база данных? Bizda bazada har bitta universitet har yilda bitirgan talabalar ma'lumotini bizga jo'natadi. Evaziga har bitta studentdan to'langan puldan biz, agar siz bizga to'lab o'sha narsani oladigan bo'lsangiz, diplomangizni verifikatsiya qilib oladigan bo'lsangiz, biz o'shani qanchadir summasini universitetingizga to'laymiz. Shunaqa hamkorligimiz bordi. Bu xususiy tashkilot, bu davlat bilan aloqasi yo'q, ha? Yo'q, davlat bilan aloqasi yo'q, non profit deydi, ya'ni foydaga asoslanmagan, nodavlat, notijorat. O'zi notijorat tashkilot ochilgan, lekin o'sha o'shani orqasidan pul qiladi. Xullas, o'sha sizni ma'lumotlar, datani sotamiz, ma'lumotni olib boshqalarga beramiz. Bu universitetga yengillik beradi, chunki universitetda har bitta o'quvchi universitetga borib diplomamni transkripsiya bering demaydida, bizga keladi. Biz bir marta olamiz, u ma'lumotni databazada saqlab qo'yamiz, keyinchalik yana kelsa, o'shani qayta Sizlar beraveramiz. Studentlar o'zi ham so'rab olishi mumkin yoki student ishga kirmoqchi bo'lgan kompaniyalar ham sizlardan olishi mumkin. Shunday. Hammani imkoniyati bor. O'sha kompaniyada ishlayman hozir, bugungi kunda tech leadman, ya'ni o'sha jamoani boshqaraman. Qo'limda 10 ta developer bor, dasturchi bor, o'sha dasturchini boshqaraman. И bundan tashqari o'zimiz o'sha startap kompaniyalarimiz bor. Mana shu startap kompaniyalarimizni bittasi Inaya AI ko'rdik. Aynan shu ingliz tilini o'rganishda, til o'rganishda qiyinchilikka duch kelayotgan do'stlarimiz uchun, yaqinlarimiz, o'zim qiynalganligim uchun mana shu sohada nimadir yaratmoqchi bo'ldim va o'sha birinchi ilovani qilganman. Hozir juda ko'pchilik, 10 000, adashmasam, 15 mingdan ko'proq odam yuklab olgan ilovani, ishlatishyapti. Juda yam yaxshi fikrlar juda ko'pchilikda. Man ham ishlatib ko'rdim, zo'r. Bu yerda asosiy maqsad, ya'ni speakingga e'tibor berilgan, gaplashishni o'rganish. AI yordamida sizni speakingizni o'rganish, so'z boyligini orttirish, shu masala oldinga.